ogohlantirish muddatlarini demak pullik kompensatsiya qilish masalasi bu yerda ayrim bir nozik holatlar bor demak batafsil to'xtalishga harakat qilamiz mana ish beruvchi tashabbusiga ko'ra mehnat shartnomasi bekor qilinsa ya'ni bir yuz oltmish birinchi modda bilan shartnoma bekor qilinsa aytaylik mana xodim qisqarishga tushdi biz uni kamida ikki oy oldin yozma ravishda ogohlantiramiz yoki xodimni malakasi yetarli emas misol attestatsiyadan o'tolmadi demak bu holatda xodim kamida ikki hafta oldin ogohlantiriladi yoki intizomni buzyapti xodim muntazam bir marta qo'pol buzdi bu holatda kamida uch kun oldin xodimni demak yozma ravishda imzo qo'ydirib ogohlantirish kerak ekan ana shu ogohlantirish muddatlarini pullik kompensatsiya qilishda ish beruvchi xodim bilan kelishish kerakmi yo'q xodim bilan kelishish shart emas endi amaliyotda ko'pchilik chalg'iyapti chunki eski tahrirdagi mehnat kodeksida misol xodim qisqarishga tushib qolsa kamida ikki oylik muddatda xodim bilan kelishilardi ya'ni xodimni roziligi olinardi xodim ariza yozib berardi menga kamida ikki oylik ogohlantirish muddatini pullik kompensatsiya qilib berishingizni so'rayman desa ish beruvchi ham rozi bo'lsa ikki tomon kelishuv asosida mana shu ikki oylik muddatni pullik kompensatsiya qilsa bo'lar edi eski kodeks bo'yicha mana shu normaga ge, haligacha ayrim ish beruvchilar chalg'ishyapti şey demak hurmatli ish beruvchilar e'tibor qilinglar mehnat kodeksining bir yuz oltmish beshinchi moddasi aytyaptiki ogohlantirish muddatlarini pullik kompensatsiya qilish bu ish beruvchini huquqi ekan endi siz ogohlantirish muddatini pullik kompensatsiya qilmoqchi bo'lsangiz xodim bilan kelishib o'tirmas ekansiz tasavvur qiling xodimingiz qisqarishga tushdi kamida ikki oy oldin yozma ravishda ogohlantirdingiz endi beti, xodimge, durub, Sebabı, böyükse, bu yerda qonunchilikda belgilangan boshqa talablarga ham rioya qilishingiz kerak u qisqarishga tushgan xodimga man ikki oylik puling deb turib darrov bo'shatib qo'ya qo'yolmaysiz sababi bir yuz qirq to'rtinchi modda bo'yicha bu xodimga boshqa ish taklif qilasiz bir yuz oltmish to'rtinchi modda agar tashkilotni jamoa shartnomasi jamoa kelishuvida kasaba uyushmasini roziligini olish ko'rsatilgan bo'lsa kasabani roziligini olasiz ya'ni qonunchilikda belgilangan talablarga qat'iy rioya qilasiz misol xodimingiz qisqarishga tushdi barcha talablarga rioya qildingiz boshqa ish taklif qildingiz boshqa ish yo'q yoki xodim boshqa ishni rad qildi buni tegishli tartibda rasmiylashtirdingiz bir yuz oltmish to'rtinchi modda bo'yicha kasabani roziligini oldingiz boshqa talablarga rioya qildingizda ana endi haligi ikki oylik muddatni yoki ikki oydan misol ujе yarim oy o'tib ketuvdi qolgan bir yarim oy muddatda pullik kompensatsiya qilmoqchi bo'lsangiz xodim bilan kelishib o'tirmas ekansiz xodimni arizasi ham shart emas endi aytaylik ogohlantirish muddati pullik kompensatsiya qilindida endi xodimni boshqa kafolatlardan bu mahrum qilmas ekan chunki bir yuz yetmish uchinchi modda bo'yicha ishdan bo'shatish nafaqasi yuzinchi modda bo'yicha ikkinchi uchinchi oy uchun xodimni o'rtacha oylik shaq saqlanadi demak bu kafolatlar ham xodimga taqdim qilinadi qonunchilikda belgilangan tartibda a mana men senga ikki oyligingni pullik kompensatsiya qilib berdim endi men senga ishdan bo'shatish nafaqasini ham to'lamayman yuzinchi moddadagi to'lovlarni ham to'lamayman deyish bu gayriqonuniy bo'ladi endi amaliyotda ayrim ish beruvchilar yana bir o'ringa chalg'ishyaptiki bir yuz o'ttiz yettinchi moddaga bir yuz qirq oltinchi moddaga chalg'imanglar ya'ni bir yuz o'ttiz yettinchi moddada shunaqa qoida ketadiki agar ish beruvchi mana mehnat shartlari o'zgarishi munosabati bilan xodimni kamida ikki oy oldin yozma ravishda ogohlantiradi ya'ni misol xodimni roziligisiz tashkilotda ish beruvchi mehnat shartlarini o'zgartirishi mumkin bir yuz o'ttiz yettinchi modda lekin bu holatda siz xodimni kamida ikki oy oldin yozma ravishda ogohlantirishingiz kerak ana shu ogohlantirishni ikki haftasi xodim bilan kelishiladi bu boshqa narsa bu bir yuz o'ttiz yettinchi modda u ish beruvchini tashabbusiga ko'ra shartnomani bekor qilish emas u xodim yangi mehnat shartlari asosida ishlashda davom ettirishni rad qilsa bir yuz o'ttiz yettinchi modda bilan shartnoma bekor bo'ladi bir yuz o'ttiz yetti bilan ish beruvchi tashabbusiga chalg'imaslik kerak chunki ayrimlar o'sha xodim qisqarishga tushsa ustoz hali ikki haftasini kelishishimiz kerak ekan deyshyaptida yo'q siz bir kunda ham kelishishngiz shart emas bir yuz o'ttiz yettinchi modda bilan ogohlantirish bersangiz u holatda qisqartirishni kamida ikki haftasi xodim bilan kelishiladi bir yuz o'ttiz yetti umuman boshqa asos ish beruvchi tashabbusi emas yoki mana bir yuz qirq oltinchi modda ish beruvchi boshqa joyga ko'chyapti boshqa joyga ko'chishingiz munosabati bilan ham xodimni siz kamida ikki oy oldin yozma ravishda ogohlantirasiz tasavvur qiling mana biz toshkentni qoq markazida ofisimiz lekin ijara narxlari qimmat bo'lib ketdida endi aytaylik qibrayga ko'chmoqchimiz sal arzon ofis topdim endi bu holatda bugun kelib turib ahli jamo ertadan ko'chamiz deyolmayman sizlarni men kamida ikki oy oldin yozma ravishda xodimlarni ogohlantirishim kerak ana shu kamida ikki oylik ogohlantirish muddatini ikki haftasini demak yani kutishimga to'g'ri keladi mana bir yuz qirq oltida ko'ryapsizlarmi bir yuz o'ttiz yettinchi moddada o'sha şey, kamida ikki oylik ogohlantirish muddatidan kamida ikki haftasini xodim bilan kelishishim kerak endi yani bir yuz qirq oltinchi moddaga ko'ra shartnoma bekor qilinsa ikki haftasini kutaman ekan xodim bilan kelishish ham kelishib ham bo'lmas ekan mana 137, 146. endi 165 moddadagi kamida 2 oylik ogohlantirish muddatini pullik kompensatsiya qilishda to'liq 2 oyda pullik kompensatsiya qilsam bo'ladi xodim bilan kelishish ham shart emas ekan demak mana shu holatlarga mana bizni hurmatli kadraviklar xushyor bo'lasizlar 137, 146, 165 moddadagi ogohlantirish muddatlari hamda ularni pullik kompensatsiyaga almashtirishga chalg'ib ketmaydi.